Oldik o'yga. Zo'ridan mana. Hammaga assalomu alaykum. Kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Bugun manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'yda tumani Yangi Qo'rg'on shaharchasi joylashgan mol bozoridamiz. Katta va boqma buqalar narx-navolarni ko'rsatib yoritib beramiz. Mana qaranglar. Bugun haftaning yakshanba kuni 1-mart. Xohlasa bozor narx-navolarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib yoritib beramiz. Mana shu katta moldan boshqalarimiz xohlasa narxlarni so'raymiz hozir. Qanchaga boryapti? Mana shuni narxini so'raymiz hozir. Assalomu alaykum. Aka, bu qancha so'rayapsiz bunga? Bilmadim, hech bir. Qancha? 40 million narx aytishyapti. Mana o'ta katta. Mana. Aka, tortilganmi bu? Yo'q, tortilmagan, ha? Oyoqlari ham mana istagan. Bu yoqdan. Aka, necha kurak bu? Necha kurak? 2 kurak. Lekin katta mol ekan, ha? 650 ga yaqin chiqsa kerak, ha? Kirsa. Savdo qilishdimi aka? Savdo bo'lgan yo'q ekan. 40 million narx aytishyapti, savdosi bo'lgan yo'q ekan. Bunisi-chi aka? Bunisi 40 million kami bor deyapti. Qancha? 40 million 40 million kami bor bo'lgan mol. Bu ham o'ta semiz ekan. Narigindan ko'ra jinday bo'ylari kamroq ekan, pastroq ekan, lekin ham eti zo'r ekan. Buni ham so'rashgan yo'qmi aka? Yo'q. 62 dan taroziga so'radim. 62 dan taroziga nech bilan beriladi tarozi? 64 deyapti, kam beramiz. 60 lardan ketaverar ekan-da taroziga. Qirg'izistonning mollari ekan, ikkovi ham, ha? Ha. Berkalari ham bor, mana. Kega deb qo'yilgan. 60 dan berilaveradi taroziga. Aka, nomeringiz nechi? Ikkita xolos. Sotilib ketar ekan. Bozorlarni bersang. Aka, qancha so'rayapsizlar bunga? 31 31 qilishyapti. Nech bilan aytdingiz o'zi aka? 36. 36 kami bor, 31 savdosi bo'pti. Hozir orqalaridan ham ko'rsatib qo'yaman. Mana. Mol lekin katta, Grenford. 31 million savdosi bo'pti. Bo'ylari 120 desa, kilolari endi 500 ustida-da, 500 ga yaqin bo'lsa kerak taxminan. Aka, taroziga ham berilaveradimi? Berilaveradi. Nech bilan beriladi taroziga? Ha? Tushunmadim. 68 so'rayapti. Taroziga 62 dan so'rashyapti ekan. Berishgani yo'q hozircha. Aka, bitta xolosmi, yana bormi? Bitta. Nomer qo'yalikmi yo sotib ketamiz? So'yilib ketadi. 60 dan beriladimi aka bu? Rahmat. Mana shu novosdan egasini hozir ma'lumotini olamiz egasidan mashinalarga. Boqmagan lekin juda bitir mol ekan. Aka, nech pul aytyapsizlar bu sho'x molga? 32 kami bor. Savdo qilishdimi aka? Qilishgan yo'q, ha? Savdo qilishmabdi. Mana orqadan ko'rinishlari. Keyingisini ko'raveramiz. Qora olasidan, o'rtachasidan. Nech pul ekan aka sizniki? 23 savdo ko'radi. 23 million savdo qilishibdi, berishgan yo'q ekan. Mana etlari yaxshi ekan, bu ham sho'xroq ekan.
Aytilishi qancha aka? 24 kami bor. Ozgina qopti-da aka. Rahmat, bozoringiz bersin. Aka, hormang qancha ekan sizniki? 30 kami bor. So'rashdimi? 28. 30 kami bor, 28 savdosi bo'lyapti ekan mana shuni. Hop. 450 dan balandroq. Ishingizga yetmagan ovoz mana shu. Ingichkaroq ekan lekin. Bitlar yaxshi ekan. Berishmabdi. Bugungilarni ko'ramiz. Mana katta molni ham ko'raylik-chi mana. 50 million kami bor ekan. 50 million kami bor. Taxminan endi 800 da ro'molchi. O'ta katta mol ekan. Hozirlar shunaqasidan 10 bo'laversin kamida. Bittadan layklar bosib ko'ramiz, chetiga havas qilganlar. Mana qaranglar. O'ta katta ekan mol. Molni qaranglar. Egrangan sig'mayapti, kattaligidan. Zo'ridan ekan. Aytda yana bu kattaroq ovoz bor ekan, shuni ham olib so'raymiz. Qanchaga bo'lyapti? Bilamiz. Qanchaga boryapti aka? 23,5 ga savdo qilishyapti ekan. Bo'ylari 120 keladi. Mana yo'lari endi 500 ga yetmaydi-yu, 460 ta, 470 ta atrofida kelib qoladi. O'zimiz emas, nechaydari novoz ekan. Keyingilarni ko'ramiz biz. Boqma novozlarni ikkita zo'ridan. Endi bular ham yem yeb turgani, lekin yana yemlanadigan onasi kelgan. Ikkita. Aka qanchaga boryapti bular? Endi qancha aytyapsiz? 55 baho aytishyapti. Savdolari bo'lmabdi hali. Endi bo'lar ekan mashlar. Aka bular tushyorganmi yo bizovmi? Kattaman, so'qim bular. O'yinda savdolar bo'lyapti, hozir shular bilamiz. Qanchaga bo'lib ketdi aka? Voy! 2 million 600 ga mana buni bilan mana barakasi bo'ldi. Ikkitasi bittada. Katta novozlarni ko'rsatishda davom etaveramiz mana. 6 7 ekan bir joyda hozir nechtasi nech kishidan hozir bilamiz so'rab buni qaranglar o'ta zo'ridan ekan. Aka sizlardanmi? Sizlardanmi? Zo'rlarchi. Grenportlar ham zo'r ekan lekin eng zo'rlari hozir ichida mana shu Grenportlar ekan. Semizlik bo'yicha sizlarchi.
Hoji keng o anaqa. Aka qaysini savdo qilyapti? Keng. Metga keng, metga turing. Uchtasi. Dalda bo'lib. Mana bag'anchu. Ha, kim metga turing. Qo'yapti o'zi. 80 millionga savdosi bo'lyapti hozir. Qani bilamiz. Uchtasi deyishdi. Mana shu chekkadan cho'mi yo bag'dan cho'mi endi hozir mana cho'mi bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Bilamiz. 80 million 500 ga tursamisan deyishyapti. Deyishgan yo'q. Yillikka yaqin keladigan ovozlar. Mana ular o'ta baland bular. 600 ustida bular. Mana ancha baland. Eng kattasi mana shu ekan. Qanchadan ekan? 80 million 500 ming. Mana uchovini, ha? Oyoqli so'rashyapti. Taroziga nisbatan beriladi. Taroziga 61 deyapti. 60 kelyapti. Beraman. Ishda bunga qani Bu tomoni ham sizlar. Hemen beylar. Uchtasi savdosi bo'lyapti. 80 million 500 ga bering deb turishibdi. Tortganmisizlar buni? Tortganmisizlar? Bana bitten tortish shekilli. 100 kilo oshishdi. Bular katta ekan, ha, kattaroq. Kichkinasi tortilgan ekan. Bu holidan ko'ramiz endi mana zo'ridan, qorasidan. Qancha qilishyapti aka? 35 qilishyapti. 35 million qilishyapti. Aka, taroziga ham so'rashdi. Taroziga so'rashgan. Nisbatan beriladi taroziga. Taroziga 66 million dollar beriladi. Ha, yana kam bor, ha? Ha. Yana. Tortganmisizlar taroziga, tortilmagan, ha? Nomer bormi qiziqqanlariga? Ha? 90li, 90li 506, 506 35 15. 35 15. Bo'ladimi yana bundan tashqari? Ha, bular. Yana bo'larkan, mana shunaqalardan bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yana bitta kattasidan Grenford. Aka qanchaga boryapti bu? 40 million qilyapti aka. 40 million. Hozir avstriyskiy aka. 40 million. Avstriyskiy sementar. Mana. Yaxshi kelyapti. Orqasidan ko'ramiz. Yaxshi kelyapti. O'ta katta ekan bu ham lekin. Qancha so'rayapsiz o'zi aka bunga? Ha? 40 million so'rashgan bo'lsa. 45 deyapsiz. 45 kami bor. Buni bori, bittasini eshitadi. Nomer bormi aka? Sodan. Ishqibozlariga nomer bormi aka? Ha? Qaranglar. Aka nomer qo'yalikmi? 91lik. Ha, 056 aytavering. 67 88. Jada. Teshil o'g'lolasiz. Nima urug'dan olib chiqdik. Ha, Urug'da yuribdi bu. mana shu akamizdan ekan. Aka yana bo'ladimi shunaqalardan? Topamiz, ha. Ha. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Oyoqlarini ham ko'ringlar. Mana shu bola, shu akamizdan bemalol gaplashaverasizlar. Yana katta yenglanganidan ko'raveramiz. Assalomu alaykum. Qanchaga boryapti bu? 30 ga boryapti. 30 ga aytilishichi? 36 deyapmiz. 30 millionga savdosi boryapti ekan. 36 million kami bor ekan. To'qolidan. Taroziga necha pul aytyapsiz? Taroziga endi Necha pul deymiz? 66 bo'lsa qo'yaveramiz. Ha,
66 bo'lsa qo'yib yuboramiz. Yana kami ham bor, ha? Kami ham bor, ha? Yana bo'lam shunaqalardan, kattalardan. Nomer aytasiz? 95lik 008 nechi saysan? 4980 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Orqalaridan ham ko'rsatib beraman. Mana shu g'oz. Keyingi mollarga ko'raveramiz. 32 millionga savdosi bo'lyapti. Qancha aytilishi buni? 32 million qildimi? Ha, aytilishchi. Qonus 40 million kami bor ekan. Tortganmisizlar? Yo'q. Tortilmagan. Taroziga qanchadan beriladi? 18 o'shaga haydi. Qanchadan? 18. 18 dan. Yo'q, ana trivesiga. Mol ishlab turibdi. Bilmadim. Ha. Qancha yemda turgan? 2 oy. 2 oy turgan, ha? Ikkitishmi bu? Ha. To'qolidan ekan, zo'ridan. Orqalaridan ham ko'rsatib beraman. Yana bo'ladi shunaqalardan? Ha. Nomer nechi? 93lik Ha. 419 Ha. 9011. Raqamlariga murojaat qilaverasizlarmi? Ha. Orqalaridan ko'rsatib beraman mana. Bo'ldi ko'rinishlari. Ko'rsatishda davom etaveramiz. Siz esa layklar bosib qo'yaverasiz. Ikkita chiroyli boqma novvoslar chiqibdi. Mana bu ko'ylarchi zo'ridan to'qol ekan. Ko'rsatib qo'yaman mana shu. Jupiga 55 million, 56 million savdosi bo'lyapti deyishyapti. Aytilish qancha ekan aka bular? Unisi 31 million, hangisi 35 million kammi? Bunisi 31 million, bunisi 35 million. 55-56 qilishyapti ekan, ha? Jupiga. Zo'miki u ham? Zo'r. Sifatlari o'ta ham zo'r ekan lekin mollarni. Sifatlarga nomer berasizmi aka? 33lik. Ha, 925 925 98 98 raqamlariga murojaat qilamiz. 5 degan qani, hozir mashlarni narxini so'rab bilamiz. Qanchadan aytishyapti, qanchaga boryapti. Nechtasizlardan aka? 4tasi. Ha, bittadan bag'i. Nech puldan ekan bular? 24 dan baho aytyapmiz aka. 24 dan baho aytishyapti. 21,5. To'rovni bitta joyga savdo qilishyapti, ha? Necha kilodan deymiz bularni? Sotilsin deysizmi? Necha kilodan? 350 plus minus. Mana ularni Kichkinalari 300 chiqadimi? bu kichkina ona chekkadan Kamroq, ha? kichkinasidan emas, ha. Mana ular 300 kilo oshiq keladi. 300 oshiq. 350 kilo oshiq keladi. 350. Ha. Shunaqa. Boqma, novvoslar bular. Ha. Nomerlarni berishsa olamiz. Aka nomer. Olalar urug'. Ha. Nomeringiz necha aka? Nomer qo'ying. Nomer 95lik 107 107 20 26. 26. Har doim bo'ladi aka mollar. O'ta ham chiroyli, yaxshi semirgandan ikkita. O'zimizning nesli barodalardan ekan-a. Nech puldan ekan bular? 40 dan kami bor. Taroziga nech puldan? Nech puldan aytyapsiz? Manonchadan dengchi? 65 kami bor, ha? Savdo qilishdimi? Eng baland yetavering. 70 ga doğru savdo qilishibdi. Hozir orqalaridan ko'rsatib beraman. Mana qaranglar. 70 ga doğru savdo qilishibdi. Mana. Chiroyli semirgan ekan, mollar sifatlari zo'r, uzun mollar ekan.
aka bular qancha yemda turdi? Juda uzoq turgan aka bular. Qancha? 1 yildan ko'pmi? 1 yil turgan. 1 yil. Nomer bormi aka qiziqqanlariga? Qassob akalarimiz qiladi, xohlasa ko'rib. Necha? 99lik 847 3383 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. O'zimizda rossiyskiy parodalardan ekan, ikkita novoz boqmalar. Qanchadan so'rayapsizlar aka bularga? 50 million kam bor aka. 50 million kami bor bo'lgan novozlar. Necha oylik bo'lgan bular? Yoshga yetgan, 1,5 yosh. 1,5 yosh bo'lgan ekan mana. Bo'ylari 125-30 ga yaqin. Savdo qilishdimi? Ha, 44 yarim. 44,5 savdo qilishibdi. Hozir anqalardan ham ko'rsatib qo'yaman. Mana. Mana 44,5 savdo qilishibdi mana shu jupiga. Hozir nomerlarni berishsa olamiz. Nomer qo'yaylikmi qiziqqanlariga? Ayting. 91lik 694 ha 1686. mana shu raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Aytda mana ikkita parodali novozlar bor ekan. Shularni ham hozir so'raymiz narxlarini. Aka qancha qilishdi bularni? 26 million 200 ming. Shunaqadan so'rayapsiz. 27 yamdan bo'lsa berib yuboramiz aka. 26 million 200 dan qilishibdi. Mana anqalari ham to'rtburchak ekan. Nomer bormi aka? Nomer. Nomerni beradi hozir. 90lik 589 7507 mana kimgadir ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Shuning bilan videolarimizga yakun yasaymiz. Ketkizgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.